my zobaczymy, jak ta pierwsza akcja Realu Madryt się zakończy. Popatrz. Spotkania Valverde! Valverde! Bu dahshatli zarbani darvozadan qaytara olamadi? Yo'q, bu aslida Federico Valverdening dahshatli zarbasi edi. Biz bugun Federico Valverdening dahshatli zarbasi sirini ochamiz. Assalomu alaykum bolalar, birinchi bo'lib Valverdening eng birinchi fishkalaridan biri oyoq kiyim razmeri, oyoq kiyim boylashdan boshlaymiz. Federico Valverde oyoq kiyim o'zidan bitta kichkinlik edi, shu bu siqib turadi. Siqib turgani uchun ham u yaxshi tepadi va uni zarbalarni to'xtatish iloji yo'q. Endi bo'lsa birinchi fishka oyoq kiyim boylashdan boshlaymiz. Qani olsam yexil. Tak bolalar, oyoq kiyim yechog'ini qarang. Ipi ham naq turibdi, oddiy. Bolalarga turibdi, qarang. Bundan oldin ipi bitta ko'tarasizlar. Bundoq bo'ldi, to'g'rimi? Hosil bo'ldi. Birinchisini bundoq o'tkazasizlar. Ikkinchisini ham bundoq o'tkazasizlar. Endi bundoq tortasizlar. Mana hosil bo'ldi, ko'rgansizlar, ichidan aylanadigan bo'ldi. Endi oddiy qilib siqib boylaysizlar. Siqib boylagandan keyin mana mashina bundoq qildinglarmi? Endi yana bitta mana shunaqa ikkilamdaqa birga bantikcha bo'lganda yana bitta. Oppa, mana shunaqa siqib boylab qo'ysanglar. Bo'lma, oyog'im chiqdi. Bu yo'g'ini shunaqa boylab qo'yganman. Ko'rib olsanglar bo'ladi. Xo'p bolalar, endi asosiy qismga o'taman, ya'ni Federico Valverde qanaqa tepadi. Uni siri juda oddiy, lekin ko'pchilik tushunmagan. Ularida bunaqa ko'rsanglar, Valverdening oyog'ida umuman kuchi yo'q. Sababi ham katta. Unaqa udar qilish unaqa kuch kerak emas oyog'iga. Eng asosiysi podiumni to'g'ri qo'yish kerak-da, ya'ni. Har doim aytganman, 10-15 sm turadi oyoq. Har doimga podium aralash. Mana shunaqa joyda bitta aylantirib tepish kerak mana. Tepdinglarmi? Valverde kaptonni bunaqasiga tepmaydi. Kaptonni aylantiradi. Bundoq tepadi, kapton o'zi birinchi shot bo'lnomi o'shanaqa bo'lib kirib ketadi mana. Tak. Keldinglar, liboyimcha qadam qildinglar. Oldinga tashladinglarmi mana? Bitta qaradinglar, tashladinglar, ketdi mana. Juartiga uchdi. Xo'p bolalar, qardam aytganman, sport rezinka olinglar. Bu ancha kerak bo'ladi. Endi hozir bundan mashq ko'rsataman, qaranglar. Sport rezinkani taqib olamiz. Har doim bilsanglar, men sizlarga aytganman, oldinga, orqaga ishlab ko'rsatganman. Endi bu safar tak turib olamiz ana. Sal buni bukamiz-da mana. Yonga. Pulni mash yon bilan podiumiga ancha nima bo'ladi? Nagruska beradi. Chapi. Xo'p bolalar, rasminkani ham video oldik. Endi o'sha udarlarga go. Bolalar mana boshladik, birinchi udarni boshlaymiz. Har doim aytgandek hozir mana. Egib o'zi Valverde shuni deb beraman. Mana ketdi. Bitch get in cause she looking confused. I broke the rule. Boshlanish yomon emas. Davom etamiz. Você foi golpe baixo, amor pequeno, matadora, matadora. Aí DJ Jeff, tamo junto caralho. De um jeito bem animado, animado. Ela desce com a xereca de um jeito bem animado. Te abuceta no saco, tá no saco, tá no saco. De jeito bem animado, animado. Ela desce com a xereca de um jeito bem animado. Tak bolalar, mana videomiz ham tugadi. Videoga like bosib, obuna bo'lishni serdan chiqmasa 600 ta ham ozgina qoldi. Bolalar, boyga boylash o'rayotganimda hamma har xil boylaydi. Qolaganicha boylayveringlar. Oyoq bilan qisib turgan bo'lsa bo'ldi. Bobur futbolchilar bilan edi. Xayr.